Men hozir reelslardan ko'rib, hozirgi qizlarga qanaqa bolalar kerakligini tushundim. Hozir sizlarga ham tushuntirib beraman. So'kinmasdan juda qiyin bo'ladi hozir. Xullas, bola oyligi boru, oyligidan 3 barobar ko'p pulni u qizga berib turish kerak har oyda. U qiz "Er, nimaga kerak pulni, o'zimiz topsak" deb fikrlay olish uchun, ha, ishga chiqmagan holda, eng qizig'i, ishga chiqmasdan u qizga vaqtini sarflab, ha, Instagramdan tashlagan har bitta videosini ko'rib, "Voy, rostdan zo'r ekan, a" deb qizil сердечко bilan ответ qilib turish kerak ekan. Instagramga kirmagan holda. Bu Instagramga kirsangiz bo'lmaydi ekan. Qizlarni ko'rib qo'yasiz ekan haligi. U bolani ota onasi bo'lishi kerak ekan, bir ayasi обязательно emas ekan. Ayasi bo'lsa ham, shu yaxshi ko'rish kerak. Где-то bir geografiya ustozini уровень dami, bachchapasini уровень da yaxshi ko'rish kerak ekan. Unaqa qattiq yaxshi ko'rish ham mumkin emas ekan. Shu endi men bir paytlar qiz bolalik bilan shug'ullanib, hozir aya nomiga chiqqan onalardan so'radimda, mana shunaqa bolalar bormi o'zi rostdan desam, "Yo'q, unaqa bolalarni abort qilib yuboramiz" dedi. Shuning uchun qizlar, u osmonga tupurib peshonaga tushirish to'xtatinglar, yo'q ekan unaqa bolalar.